payg'ambarimiz alayhissalomda eng mashhur hadis bor buni hizrati umar roziyallohu anhu rivoyat qilganlar bilasiz payg'ambarimiz alayhissalomni oldilariga jabroil alayhissalom kelishadi va savol berishadi iymon nima islom nima qiyomat nima ehson nima kabi savollarni berishadi o'shanda payg'ambarimiz alayhissalom Uh, dinni ya'ni tom ma'nodagi dinni shu uchta savolga berilgan javob bilan yetkazib berishadi mm. ya'ni iymon deganda uh, allohni bir ekanligiga iymon keltirish ya'ni borligiga birligiga tug'ilmaganligiga va tug'masligiga sherigi yo'qligiga va hamma narsaga qodirligiga va farishtalariga rasullariga mm. kitoblariga qiyomat kuniga taqdiriga bu birinchi asosi yani birinchi hmm. asosi bu allohni tanish bilish endi yani ikkinchi asos bor bu islom bu islom o'sha e, biz bizni ko'zimiz ko'radigan ushlasa his qiladigan va bajarsa bo'ladigan shakli amallar ya'ni fiziologik fiziologiya desa bo'ladi zamonaviy tilda misol uchun namoz o'qishimiz namozni qanday qilib o'qishimiz xatti harakat bilan bog'liq bu mm -hmm. bog'liqku to'g'rimi yoki bo'lmasa tahorat olishimiz yoki ro'za amallari hammasida tana ishtirok etadi bunda bunda hissiyotlar hmm. emas badan ishtirok etadi ya'ni badan amallari hammasi hmm. yoki bo'lmasam uh, savdo oldi sotdi va hokazo hokazomalot qarz hmm. hamma narsasi islom mana shularni hammasi yoki nikoh masalasi taloq masalasi hmm. farzand masalasi mana shunaqangi narsalarni hammasi islom hmm. ya'ni shariat uchinchisi bor bu ehson ya'ni axloq mm. ruhiy tarbiya bizda mana shu ruhiy tarbiya ya'ni tasavvuf mana shu uchinchi asos uzoqlashib ketgan mana shu uchinchi asos uzoqlashsa bizda faqat shakliy dindorlik qoladi xolos xuddi siz aytgandek shakli amalni bajaradi hijobni kiyadi ro'molni o'raydi soqolni qo'yadi yaktakni kiyadi do'ppini kiyadi lekin beadab og'zi shaloq so'kinishi mumkin faxsh ishlarni qiladi birovni ustidan kuladi mazax qiladi vaqirlab kuladi eng dahshati takabburlik qilishi mumkin soqolni qo'yishim mumkinmi do'ppini kiyishim mumkin namozni o'qishim mumkin ro'zalarni tutib qo'yishim mumkin ha man zo'rman amallarni bajarib qo'yapman deyishim mumkin lekin shu bilan birgalikda odamlarga takabburlik qilaman san do'zaxiysan deyman man to'g'ri yo'ldaman deyman niaman bajaryapman shunki san yomonsan yoki bo'lmasa chiroyli qilib avratlarni satr qilib odamlardan badanni yashirib va yashirincha gunohlarni qilib yurish mumkin hijob kiyib olib ham shallaqlik qilish mumkin odamlarga baqirib ozor berish mumkin faxsh ishlarni qilib yurish mumkin shakl bor ko'ryapsizmi shakl bor lekin ruhiy tarbiya yo'q axloq yo'q axloqni ko'rmagandan keyin odamlarda qanaqangi taassurot uyg'onadi qanaqangi taassurot qoladi u odamda ha demak kiyinibdiyu o'sha shaklni bajaribdiyu lekin ruhiy tarbiya yo'q a mana hijoblilar ham qilib yuribdida degan fikr paydo bo'ladi keyin mana soqol qo'ygan ham shu ishni qilib deydi soqol qo'ygan ham ribo zino qilib yuribdiku deydi demak farqi yo'q ekanda deydi o'sha uchinchi şey, asosdan biz uzoqlashib ketganligimizdan mana shu narsalar ruhiy tarbiyani yo'qligidan manmanlik riyo mahmadonalik mana hatto olgan uh, ilmlardan ham takabburlik hosil bo'lishi mumkinda ayniqsa mayli boshqa narsalardaku unaqangi narsalar unaqangi uh, katta uh, xavf tug'dirmaydi aynan nimagadir shu diniy sohada hmm. e, bir ikkita ma'lumotni o'qib dinga rioya qilish boshlangandan keyin da'vatchilik maqomiga hmm. o'tib oladi odam o'zini da'vatchi deb his qilishni boshlaydi va atrofdagilarga ketdi boltalaydi atrofdagilarni atrofdagilarni davolamaydi ularni chopadi ularni kesadi boltalaydi Uh, doktor mustafo siboiyni bitta gaplari borda mana shu uh, voqea hodisalarga ikki jumla bilan tashxis qo'yib berganlar dinga musibat faqat ikki toifadan yetgan birinchisi dinni o'z manfaatiga bo'ysundirganlar ikkinchisi dinni noto'g'ri fahmlaydiganlar hmm. dinni qachon biz noto'g'ri fahmlaymiz qachonki kam ma'lumot olganimizda bu uh, ma'lum bir ustozga tushib o'n yillab o'n besh yillab yigirma yillab ta'lim olgandan keyin da'vat qilishni boshlaydi unga hmm. maxsus ustozidan ijozat olinsagina yunus emuron serialini ham ko'rgansiz albatta o'sha madrasani ko'rib imtihondan o'tgandan keyin uni qozilikka yuboryapti bo'ldi sen bitta kitobni o'qiding borib da'vatingni qilaver mayli hech kim chunki bu hayot amot masalasi bu nafaqat bu dunyo oxiratni ham masalasi bu dunia, to'ppa to'g'ri biz nima qilamiz internetdagi e, besh oltita oltmishta yetmishta ma'ruzani maksimal darajada ko'rib olib turib o'zimizni diniy da'vatchi deb his qilamiz natijada nima bo'ladi ma'lumotni kamligidan dinni noto'g'ri fahmlash boshlanadi xuddi hmm. o'sha doktor mustaffa siboyi aytgandek dinni noto'g'ri fahmlagan odamlar atrofidagi boshqa odamlarni adashtirishni boshlaydi dinni noto'g'ri fahmlaganlarga buyoqdagi dinni o'z manfaatiga bo'ysundirganlar bo'lsa hujjat bo'ladi hmm. ya'ni qanaqangi hujjatki doktor mustafa simoy aytadi birinchisi ya'ni birinchi toifa bu ya'ni o'sha johillik qilayotganlar ya'ni dinni noto'g'ri fahmlagan odamlar odamlarni adashtirsa deydi ikkinchisi muxoliflarga hujjat bo'ladi mana yigirma yillab o'ttiz yillab madrasa ko'rgan ustoz ko'rganlaring mana unaa qilyapti adolat biz tarafda deydi ya'ni dinni o'zini manfaatiga bo'ysundirib nafsini yo'lida foydalanganlar boshqa odamlarga ya'ni dinni bilmaydigan odamlarga hujjat bo'ladi dindan uzoqlashish hmm. uchun mana hijob o'ragan ham gunoh qilb yurib ekanku demak shartemas ekanda qalbimiz toza bo'lsa bo'ldi ekanda degan de, fikr paydo bo'ladi shartmas hmm. ekan o'rash degan paydo bo'ladi ya'ni o'sha dinni noto'g'ri mana mana bu odam dinni noto'g'ri fahmlayapti hozir ya'ni shartemas ekan hijob borish yoki boshqa shaklli amallarni bajarish shartemas ekan degan fikr bu noto'g'ri fahmlash bu hmm. bu yoqdagi o'zini manfaatiga bo'ysundirgan odam bo'lsa u o'zini manfaatiga qanda qilib bo'ysundiradi diniy figu figurani o'zidan yasaydi o'sha diniy figurada odamlarni ishonchiga kirib nafsi yo'lida foydalanadi natijada odamlarga hujjat bo'ladi u dindan bezish uchun doktor mustafo siboyev shu narsani aytyapti ya'ni muammolarni o'q ildizi mana shundan kelib chiqadi deyapti haqiqatdan ham mana odamlar mana shunaqangi o'zini manfaatiga bo'ysundirib beadablik axloqsizlik qilib yurganlarni hujjat qilib dindan uzoqlayapti